qalban tayyorsiz, uydagilardan rozilik so'ragansiz. Biza o'sha Perevaldagi Moychechak xonimni qurtlariga keldik. Mana shu qurtni yeb ko'rmoqchimiz. Hali bu yoqda boshqa ishtirokchilar pechunni yeb ko'rishmoqchi akamiz. Ularga qarab biza keyin qurt yoki pechunni tanlaymiz. Natijasini kutib qolinglar. Давай, aka. Mana shu taraf. Akanda bor og'riq. Sizni yeyishingizga qarab man keyin yo pechunni yo qurt tanlayman. Shoshilma uka, shoshilma. Qurt yaxshi? Bu qiyin, a? Ruhan qalban tayyorsiz, uydagilardan rozilik so'ragansiz. To'g'ri? Ketdi aka. Shoshilma, sekin. Tezlik bu yerda kerak emas. Bu yerda ritmga tushish kerak eng muhimi. Bos, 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 bos. Meni asosiy vazifam meni chalg'itish. Qizlarni chalg'itish. Qiyin masala ekan. Xohlasam pastga tushib Shoshilma uka, shoshilma. Men ham 100 dollar uchun kurashaman, o'zimni o'zim berib qolman. Ashaslaringiz unaqa narsa. Shunaqada keyin aytaman. Yarim minut tezlashyapman. Vaqt bo'ldi, afsuski. Yo'q, afsuski bu safar omadimiz kelmadi. Keyingi safar yana harakat qilib ko'ramiz.